asr vabosi nomini olgan giyohvandlik illatiga nisbatan bugun mamlakatimizda murosasiz muhit yaratilib, bu borada huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tizimli va ta'sirchan choralarni ko'rmoqda. Xususan, Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda xorijdan olib kelingan sintetik narkotik modda to'xtatib qolindi. Jumladan, oldindan kuzatuvda bo'lgan 2003-yilda Farg'ona viloyatida tug'ilgan, hozirda Toshkent shahrida yashovchi fuqaro boshqaruvidagi Nexia 3 avtotransport vositasi Toshkent viloyatining Zangiota tumani hududidan poytaxt tomon harakatlanib kelgan vaqtida Chilonzor tumanidagi Erkin yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina salonida kristalsimon ko'rinishda bo'lgan sof og'irligi 4 kg 811 grammni tashkil qiluvchi alfa PVP sintetik narkotik moddasi borligi ma'lum bo'ldi va ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. Hozirda Davlat xavfsizlik xizmatining tergov boshqarmasi tomonidan mazkur shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 28 orqali 246 moddasi 2-qismi va 25 orqali 273 moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergov harakatlari doirasida uning jinoiy sheriklarini aniqlash bo'yicha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Andijon viloyatida kuzatilgan holatda esa Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida qo'shni Qirg'iz Respublikasidan kontrabanda qilingan katta miqdordagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari to'xtatib qolindi. Xususan, sizlar holat haqida gapirib beringlar. Dalanichi bilan simi tashqarisiga chiqib, oldini yopish maqsadida oldiga o'tdim. Soat 21:00 larda voqea joyida qo'lga tushdi. Qayerda ushladinglar? Xuddi shu yerda. Shu yerda. Qayerdan olib keldinglar buni? Shunday nom. Bilarmidingiz bu davlat chegarasiligini? Ha, bilaman. Otilgan narsani siz qabul qildingiz, to'g'rimi? Siz qayerda edingiz? Simdiyoqda. O'zbek-Qirg'iz davlat chegarasining Marhamat tumani Bobo Xuroson mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi qismida qirg'izistonlik shaxs chegara sim to'siqlari ustidan uloqtirgan bir dona qog'oz qutini qabul qilib olgan vaqtlarda 1985 va 1987 yillarda tug'ilgan 2 nafar mahalliy fuqaro qo'lga olindi. Ushbu qog'oz quti xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, uning ichida 9988 dona Zardex nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi ma'lum bo'ldi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, Zardex dori vositalari tarkibida pregabalin kuchli ta'sir qiluvchi moddasi bo'lib, Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga muvofiq uning erkin muomalasi cheklangan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 246-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Hurmatli fuqarolar, agar kundalik hayotda bu kabi qonun buzilish holatlariga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 1520 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.